Yurtimizda giyohvandlik va psixotrop moddalar savdosi va iste'moliga chek qo'yish, shu bilan birga kelajak avlodni ushbu ajal iskanjasidan xalos etish maqsadida respublikamizda bir qator tezkor profilaktik tadbirlar amalga oshirilib kelinmoqda. Xususan O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining tegishli farmoyishiga asosan joriy yilning 1-noyabr kunidan 30-noyabr kuniga qadar respublikamiz bo'ylab tarkibida giyohvandlik, psixotrop va kuchli ta'sir qiluvchi moddalar bo'lgan dori preparatlarining noqonuniy aylanishiga qarshi kurashish tezkor profilaktik tadbiri o'tkazilishi belgilanib, qator tadbirlar amalga oshirilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi tezkor qidiruv departamenti jinoyat qidiruv xizmati xodimlaridan iborat ishchi guruh hamkorligida Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, tezkor qidiruv xizmati jinoyat qidiruv boshqarmasi, giyohvandlik va psixotrop moddalarning noqonuniy muomalasiga qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan boshqa manfaatdor idora va tashkilot xodimlarini jalb qilgan holda Andijon davlat tibbiyot instituti, Andijon davlat universiteti, Andijon davlat chet tillari instituti hamda boshqa bir qator oliy va o'rta ta'lim muassasalarida yig'ilishlar, davra suhbatlari o'tkazildi. Shuningdek, tadbirlar davomida viloyat narkologiya dispanseri ish faoliyati bilan yaqindan tanishilib, psixotrop dori vositalari saqlanayotgan seyflar va ish hujjatlari ko'zdan kechirildi. Shu bilan birga shahar markazlari va aholi gavjum joylarida fuqarolarga psixotrop dori vositalarining noqonuniy muomalasiga qarshi birgalikda kurashishni targ'ib etuvchi tarqatma materiallari tarqatilib, profilaktik ishlar amalga oshirildi. Bundan tashqari Andijon davlat chet tillari instituti talabalari turargohida biz giyohvandlik, psixotrop va kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarining noqonuniy muomalasiga qarshimiz shiori ostida konsert dasturi bo'lib o'tdi. Bugun bizning institutimizda psixotrop moddalar va ularning salbiy oqibatlari to'g'risida mas'ullar tomonidan uchrashuv bo'lib o'tdi. Bu jarayonda mas'ullar bizga psixotrop moddalarni, ularning salbiy oqibatlarini, noqonuniy psixotrop moddalarni tashishlarini va nechasi kelib chiqadigan jinoiy javobgarlik ishlari haqida ma'lumotlar berib o'tishdi. Biz bundan o'zimizga kerakli barcha xulosalarni chiqarib oldik. Olib borilayotgan bu kabi profilaktik chora-tadbirlardan ko'zlangan asosiy maqsad giyohvandlik, psixotrop va kuchli ta'sir qiluvchi moddalarning noqonuniy aylanishiga qarshi kurashish hamda giyohvandlik bilan kasallanish ko'rsatkichlarini kamayishiga qaratilgan. Hozirda bu kabi profilaktik targ'ibot tadbirlari davom ettirilmoqda. Psixotrop va kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalariga